Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozirgi kunda g'arq pishgan tarvuzning yana bir bor foydali xususiyatlarini sizlarga taqdim etamiz. Ushbu video lavhamizda tarvuzning po'stlog'i va urug'ining ham foydali xususiyatlariga to'xtalamiz. Tarvuz nihoyatda shirin, shirali, xushbo'y poliz mevasi bo'lib, uni iste'mol qilish inson organizmi uchun juda foydali. Qizig'i shundaki, tarvuzning nafaqat go'shti, balki urug'i va po'stlog'i ham shifodir. Tarvuzning urug'i va po'stlog'ini ham iste'mol qilgan holda siz juda ko'p xastaliklardan xalos bo'lishingiz mumkin. 100 mingga yaqin manbalar tarvuzni po'chog'ini tashlab yubormaslikni maslahat beradilar. Ma'lum bo'lishicha, tarvuz po'stlog'ida C, B1, B2 vitaminlari mavjud. Shifobaxsh xususiyatlarga ega tarvuz po'stlog'i turli kasalliklarni davolash uchun xalq tabobatida keng qo'llaniladi. To'xtab tutadigan bosh og'rig'ida qalin tarvuz po'stlog'ini chakkaga qo'yish tavsiya etiladi. Tarvuz po'stlog'i yo'g'on ichak yallig'lanishini davolashda ham yordam beradi. 100 gram tarvuz po'stlog'ini yarim litr qaynoq suvga solib, bir necha soatga tindirib qo'yiladi, so'ng kuniga 4-5 mahal ichiladi. Tarvuz po'stlog'idan tayyorlangan kukun buyrak, peshob yo'li va qovoqda tosh bo'lishi kasalliklarida peshob haydovchi vosita sifatida yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, nefrit va surunkali sistitda ham foydali. Tadqiqotlar tarvuzning danaklari yallig'lanishga qarshi kurasha oladigan xususiyatga ega ekanligini, teriga ijobiy ta'sir qilishini ko'rsatdi. Bundan tashqari, tarvuzning urug'i tarkibida temir, rux, oqsil va kletchatka kabi moddalar mavjud. Tarvuz mevasi tarkibidagi suv miqdori 91% tashkil etadi. Tarvuzning kaloriyasi kam bo'lgani sabab 100 gram tarvuzda 38 kilokaloriya mavjud. Tarvuz A va B6 vitaminiga boy, shuning uchun u ko'z nurini ravshanlashtiradi, aqliy qobiliyatning ko'taradi, tiniq fikrlashga va xotiraning yaxshilanishiga xizmat qiladi. Olimlarning ta'kidlashicha, tarvuz ovqat hazm qilish jarayonini yaxshilaydi, buyrak va jigarni tozalaydi, yurak qon tomir tizimiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi hamda tanani chiqindilardan tozalaydi. Agar sizda tarvuzni iste'mol qilishga qarshi ko'rsatmalar bo'lmasa, kuniga 3 kilogrammgacha tarvuzni qo'rqmay yeyishingiz mumkin. Tarvuz semirishdan aziyat chekayotgan barcha uchun juda samarali yordam beradi. Tarvuz vaznni kamaytirish jarayonini tezlashtirish xususiyatiga ega va buni bir nechta omillar bilan izohlash mumkin. Avvalambor, bu uning peshob haydovchi xususiyati. U organizmdan ortiqcha suyuqliklarni chiqarib yuboradi. Ortiqcha suyuqlik vaznni 2 kilogramga orttirishi mumkin. Nisbatan kam kaloriyaga ega tarvuz ochlik hissini yo'qotadi. Fiziologlar o'tkazgan tadqiqotlarga ko'ra, shirin taomning bosh miya uchun to'qlik hissini qo'zg'atuvchi hisoblanishi isbotlangan. Shuning uchun yengil parhez kunlarini tarvuz bilan o'tkazish oson. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.